Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana bu chizilgan va laklanmagan bugungi mavzuyimizda biz laklab ranglarni yorqinroq qilib ko'rsatamiz. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganingizdek rasmni qo'zg'aldik va nima kerak bo'ladi? Cho'tka mayin bo'lishi kerak. Ustiga mana damanlar ishlatamiz va uni qanday surishini va oxirida yana ko'rsatamiz. Mana do'stlar, ochamiz. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganlaringizdek, mayin taraflarini va laklarini yorqinlashtirdi.